Assalomu alaykum hammaga. Bizda arzon mahsulotlar mana bor. Arzon mahsulotlar mana hammasi arzon, optim narxda mana sotilyapti degan ma'lumotlarga ishonmanglar. Hammasi yolg'on hisoblanadi. Chunki arzonni biz o'zbek maqolida bor-ku, oshi tatimaydi degan maqol bor. O'shanaqa arzon mahsulotlar yo qalbaki bo'ladi yoki boshqa davlatniki bo'lishi mumkin. Qalbakisini qayerdan bilamiz? Qalbakisida strik kodlari bo'lmaydi. Mana bularda originalida bo'ladi. Ham muddati o'tgan, sirovga o'tgan mahsulotlar ham bo'lib qolishi mumkin. Shundan ehtiyot bo'lasizlar. Muddati yaroqi, sifati toza mahsulotlar qimmat bo'ladi. Keyin yana bitta tarafi boshqa davlatga deganim nimaga? Chunki 95 ta davlatga bu Amerika ishlab chiqaradi. Hamma davlatga o'zini ekologiyasiga moslashtirib chiqaradi. O'zbekistonga 2020-yil rasman hamkor bo'ldi kompaniya. 2020-yildan beri o'zbek tilida O'zbekistonga ekologiyasiga moslashtirib chiqaryapti. Boshqa davlatnikini itsangiz, bizni mana O'zbekistonda hududiga moslashligi uchun yaxshi ta'sir qilmaydi. Chunki O'zbekistonda mahsuloti o'zimizda zo'r ishlaydi. Lekin Qozog'istonga borganingizda qozoqnikini olib iste'mol qilsangiz bo'ladi. Yo Rossiyada yoki Turkiyada yoki o'sha 95 ta davlatda boshqa davlatlarda o'zini mahsulotini ichsangiz, keyin yaxshi ta'sir qiladi. O'zbekistonnikini, O'zbekiston mahsulotini iste'mol qilgan yaxshi. Endi yana bitta tarafi bor. Qanday arzon olsak bo'ladi degan tarafi bor. Arzon olish uchun hamkor bo'lish kerak, ya'ni to'p mijoz degan loyiha chiqqan. Kompaniya shu loyihani hozirda kiritdi bizga. Oddiy pasportingizni o'zida hamkor bo'lsangiz bo'ladi. Oddiy, juda ham oson. Ham siz o'zingizning nomingizga yurasiz, ishonchli bo'ladi. Ham kompaniyaning ichki narxida olasiz, arzonlashtirilgan holatda olasiz. Ham siz aldanmaysiz, internetdagi har xil yolg'on, qalbaki mahsulotlarga duch kelib qolmaysiz. Siz o'zingizning nomingizga, pasportingizga o'z telefoningiz orqali hamkor bo'lib turib, mahsulotlarni o'zingizning nomingiz uchun sotib olasiz. Bu juda ham oson, ham sizga ishonchli mahsulot kelishiga. Keyin yana mahsulotlar o'zlari dastavka bo'lib keladi. Mahsulotingiz mana bugun zakaz qilsangiz, 2 kunda, uzog'i 1 kun, 2 kunda keladi mahsulotlar. Eshigingizni tagigacha. Uni masalan qo'qinchilik joyi yo'q. Masalan internetga to'lov qilsangiz, balki mahsulotni jo'natmasligi ham mumkin. Siz o'zingizni hamkor bo'lib, hamkor kitobi bor, hamkor bo'lib o'sha mahsulotlarni o'zingizga ID raqam beriladi. ID raqam orqali, pasportingiz orqali telefoningizda hamkor bo'lsangiz, o'zingiz shaxsan telefoningizda hamkor qilinadi. O'zingizning nomingizda mahsulotlar sifatli, ishonchli, yangi mahsulotlar keladi. Masalan, arzon mahsulot nimaga kerak sizga? Masalan, sog'lig'ingiz uchun ichyapsizmi shu mahsulotni? Sifatligini oling, aldanmang. Bo'ldi, siz sog'lig'ingiz uchun ichyapsiz-ku, kiygani yo bironta texnika olmayapsiz, uni qalbakisiga uchrasiz, ziyoni yo'q uni. Lekin bu ichamiz, tanamizga, sog'lig'imiz uchun ichyapmiz-da, sog'liq uchun ichgan narsani toza sifatligini olish uchun hamkor bo'lish kerak. Eng zo'ri shu, birovni qo'lidan olmaslik kerak. Siz hamkor bo'lib olsangiz, faqat o'shanda yutasiz. Ham arzon olasiz, ham sifatli mahsulot olasiz. U uchun bizga murojaat qiling. Biz sizga hamkor bo'lishni o'rgatamiz, hamkor qilamiz sizni.